Hurmatli Balon Center mijozlari, Captiva 2 mashinasini olib qoldik. Bu mashinamiz atiga 50 ming kilometr yurgan. Qarang, ichini qarang, tiniqligini. Mashinamizga Shell 5K30 Dexus 2 dan qo'yib berdik. Dexus'i bor. Xolasi bu mashinamizga bemalol 10 ming paylik garantiya beramiz. Holatini qaranglar. Taniq 50 ming 200 kilometr. Bittada yuryapti mana. Shunaqa xudo xolasa mashinalarga sifatli, original, ishonchli yog'lar kerak bo'lsa, Balon Center astaga murojaat qilaverasizlar, ishlab turibmiz, xudo xolasa.